Anneciğim, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Her zaman böyle çok güzel kal. Sana bu video hazırladık. Alaykum, Nozimaxon, yaxshimisan, yuribsanmi? Oxirlaring yaxshimi, sog' salomatmisan? Efiling suv yaxshimi, yuribdimi? O'qishlarini bitirib, beshlarga olib, Saodatxonam yaxshimi, yuribdimi? Sevinchxon yaxshimi, yuribdimi? Adilbek, sho'x yigit, yaxshi yuribdimi? Jasurbek, Sevinchxonim, hammalaring yaxshimisizlar? Turkiyadagi hamma o'zbek ayollar, qizlar, qizlarim, Umida, Naima, hamma yaxshi yurishsin, sog' yursin, salomat bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Ilohim, hammalaring sog' yuringlar, salomat yuringlar. Tug'ilgan kunlaring bilan tabriklayman. 28-moy kuni soat 5:20da tug'ilgansan. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Charchamayapsan? Nozima, umring uzoq bo'lsin. Tug'ilgan kunlaring bilan tabriklayman. Go'zal singlim, jigarim Nozimaxon, san tug'ilgan kuning bilan chin yurakdan tabriklayman. Sanga uzoq umr, sihat, salomatlik, baxt, saodat, omad tilab qolaman. 100 yoshlarga kirib yurgin. Opam, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Sizga sog'liq, uzoq umr, baxtli va omadli bo'ling. Nevaralaringizni, qizlaringizni baxtini ko'rib yuring, inshaalloh. Sizni yaxshi ko'raman. Nozima opa, yubiley yoshlaringiz muborak bo'lsin. Jigarlarim baxtiga, onam baxtiga, yaqinlarimiz baxtiga sog' bo'lib yuring. Farzandlaringiz baxti rohatini ko'rib yuring. Sizni yaxshi ko'ramiz. Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. Bugun shunaqa chiroyli kun ekan, mani jiyanim Nozimani shukrona kunlari ekan. Nozima, Allohim umringni uzoq qilsin, rizqingni baland qilsin, ikki dunyo saodatingni bersin. Allohim qizlaringni, nevarangni rohatini rohatda ko'rgin. Nimaki yaxshi niyatlaring bo'lsa, amalga oshsin. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Nozima, jiyanim, asalim mani, sog'lig'ing yaxshimi? Tinchmisan, yaxshi yuribsanmi? Bolalaring yaxshimi? Shukrona kunlaring bilan, umring uzoq, rizqing baland bo'lsin. Bolalaringni rohatini rohatda ko'rib yurgin. Mehnatlaringni rohatini rohatlanib ko'rib yurgin. Katta haj ziyoratlariga ham borib ziyorat qilib kelish nasib ro'za qilsin. Omon bo'lgin. Sani baxtingga, singillaringni, ukalaringni baxtiga Allohim aying sog' bo'lsinlar. Umrlari uzoq bo'lsin, keling, sizlarni rohatinglarni ko'rib yursinlar. Omon bo'lgin, yaxshilikda ko'rishaylik. Har doim duodamiz, qizim. Sog' bo'lgin, Allohga omonatsan. Nozima, shukrona kuning bilan, umring uzoq bo'lsin, tan joning sog' bo'lsin. Qizing qo'shgani bilan qo'sha qarisin, saodatga ham, kichkina qizimga ham iymonli, insofli, yaxshi kuyovlar kelsin. Hamma yaxshi niyatlaring ijobat bo'lsin, bolam. Alaykum rahmatullohi va barakatuh. Azizdan aziz jigarim mani, jonim mani, ukamdan qolgan yodgorligim mani. Nozimaxon, sani shu bugun kuni mana shukrona kuning ekan. Allohimga banda, Habibimga ummat bo'lgan kuning bilan, shukrona kuning bilan tabriklayman. Tan joning sog' bo'lsin, umring uzoq bo'lsin, rizqing baland bo'lsin, ukajonim. Qancha Allohim umr bergan bo'lsa, shu umri sihat salomatlikda, tinchlik, xotirjamlikda, farzandlaringni bag'rida, bizdaqa yaqin yaqin ammajonlaring, jigarlaringni davrida ko'rib yurishlaringga nasib ro'za aylasin. Topganingga baraka bersin. Va bolalaringni baxtini, kamolini, rohatini ko'rgin. Baxtingga hammamiz sog' bo'laylik, omon bo'laylik. Qatorimizdan xato bo'lmaylik, iloyim ilovanda. Saodatullo qizimga ham yaxshi yo'lidan ato qilsin, iboli insofli kuyovlar uchrasin. Sevinchxonim qo'sha qarisin, iloyim ilovanda. Odilbek rohatini ko'rsin, yana o'g'il qizlari ko'p bo'lsin. Nevaralaring ko'p bo'lsin-da, seni shoshiltirib qo'ysin. Yana umra safarlariga, haj safarlariga borishlariga nasib ro'za aylasin. Hech ham qarimagin, mana shunaqa yosharib, mana shunaqa yosh, lobar qiz bo'lib yurgin. Seni Alloh uchun yaxshi ko'raman, tan joning sog' bo'lsin. Yana bir bor Allohim senga shukrona kunlaring muborak bo'lsin, ukajonim, aylanib ketaysanlar. Nozimaxon, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Sizga hayotingizda huzur halovat tilayman, tinchlik xotirjamlik tilayman. Doimo qizlaringizni suyukli onasi, mani suyukli singlim, qudam, o'rtog'im bo'lishga davom eting. Sizni yaxshi ko'ramiz. Yana bir bor shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Canım arkadaşım Naz, tug'ilgan kun mübarek olsun. Seni seviyorum. Shukrona kunlaring bilan tabriklaymiz. Umring uzoq bo'lsin, rizqing baland bo'lsin. Bolalaringni rohatini rohatda ko'rgin. Nozima, qalaysan? Tabriklayman tug'ilgan kuning bilan. Bunaqa yoshlardan yana bittasini ko'rgin, yuzga kirgin, sog' bo'lgin bolalaring baxtiga. Nozima opa, tabriklayman, umringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'ling. Baxtingizga farzandlaringiz omon bo'lsin. Opa, assalomu alaykum. Sog' bo'lsiz, salomat bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin, rizqingiz butun bo'lsin. Nevaralaringiz baxtiga sog' bo'ling, farzandlaringiz baxtiga sog' bo'ling. Yana bir marta tug'ilgan kuningizni tabriklayman. Nozima opa, assalomu alaykum, tinchmisiz, charchamayapsizmi? Tug'ilgan kuningizni tabriklaymiz. Hurmatli qo'shilaman, yuzga kirgin, bolalaringiz baxtiga sog' salomat, o'zingiz baxtiga salomat bo'ling. Nozima, tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Umring uzoq bo'lsin. Bolalaringni rohatini rohatda ko'rib yurgin. Baxtimizga doim shunaqa sog' bo'lib, chiroyli bo'lib yurgin. Asalim, seni yaxshi ko'ramiz. Tug'ilgan kunlaring bilan umring uzoq bo'lsin, tani joning sog' bo'lsin. Baxtimizga sog' yurgin har doim. Siqilmagin, hammasi yaxshi bo'ladi. Nozima opa, tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz bilan. Katta qiz bo'lib yuring, bolalaringiz baxtiga sog' salomat bo'ling. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yuring. Har doim shunaqa yosh, chiroyli bo'lib yuring. Nozima, tug'ilgan kunlaring bilan tabriklayman. Iloyim umringga, rizqingga Alloh baraka bersin. Bolalaring rohatini ko'rgin. Bunaqa yoshlarni ko'pini yana ko'rib yurish nasib qilsin. Sog' salomat bo'l. Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. Aziz qadrdonim, jigarimdan qolgan yodgorligim, ismi jismiga yarashgan Nozimaxon. Bugungi shukrona kuning, Muhammadga ummat bo'lgan kuning bilan tabriklayman. Umring uzoq, rizqing baland bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsang niyatlaring yetsin. Farzandlaring rohatini, farog'atini ko'rgin. Tan joning sog' bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin. Yuzga kirganingda mana seni yana qaytadan yo'qlash nasib qilsin. Jigarim, mana senga. Assalomu alaykum Nozima opa. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Men sizni chin qalbimdan tabriklayman. Umringizga, rizqingizga Allohim barakatlarni yog'dirsin. Ikki dunyo aziz bo'lib yuring har doim. Mana shu shirindan shakar qizlaringizni rohatini, kamolini ko'rib yuring. Nevaralaringizni rohatini ko'ring, to'ylarini ko'ring. O'shanda ham shunaqa yosh, go'zal, chiroyli bo'lib yuring. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Nozima opa, opajonim, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Doim shunaqa go'zal, xushchaqchaq, mehribon, samimiy ayol bo'lib yuring. Baxtingizga ko'z tegmasin. Farzandlaringiz rohatini ko'ring. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. Aziz qadrdonim, jigarimdan qolgan yodgorligim, ismi jismiga yarashgan Nozimaxon. Bugungi shukrona kuning, Muhammadga ummat bo'lgan kuning bilan tabriklayman. Umring uzoq, rizqing baland bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsang niyatlaring yetsin. Farzandlaring rohatini, farog'atini ko'rgin. Tan joning sog' bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin. Yuzga kirganingda mana seni yana qaytadan yo'qlash nasib qilsin. Jigarim, mana senga. Nozima opa, assalomu alaykum. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Allohim umringizni ziyoda qilsin, qilgan gunohlaringizni hammasini Alloh azza va jalla o'zi mag'firat qilsin. Tabriklaymiz. Tug'ilgan kunlaring bilan tabriklayman. Umring uzoq bo'lsin, yuzga kirgin. Assalomu alaykum. Qadrdonim opam. Nozima Tayirovna, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Uzoq umr ko'ring. Bolalaringiz baxtiga sog'-omon yuring. Bir emas, 3 ta farzandingiz bor. Shular rohatlanib ko'rib yuring. Bizni baxtimizga sog' omon yuring. Hamisha shu 80 ga 90 ga kirganingizda ham mana shunaqa tabriklash nasib qilsin. Shu yoshlarga kirganda ham yosharib 20 yoshli qizchadek bo'lib yuravering. Yoshligimni esladim Sevinch yozgandan keyin. Yoshligimizda ko'p narsalar o'tgan, sizlarnikida katta bo'lganman. Har holda menga tog'amni qizi emas, menga opadek bo'lib qolgansiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' salomat yuring, Allohga omonatsiz. Bizni baxtimizga, jiyanlarning baxtiga sog' omon yuring opam. Umringiz uzoq bo'lsin. Yana bir bor tabriklayman tug'ilgan kunlaringiz bilan. Nozima opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Iloyim yuzlarga kiring, har doim sog' salomat bo'ling, bolalaringiz rohatini ko'ring. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring, har doim xursandchilikda, yuzingizdan kulgi arimasin, har doim xursand bo'lib, shunaqa chiroyli, go'zal bo'lib yuring. Sog' bo'ling. Nozima opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Hamma farzandlaringiz, yaqinlaringiz baxtiga sog' bo'ling. Hamisha shunaqa yosharib, chiroyli bo'lib yuring. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ammo tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Bolalaringizni baxtiga sog' omon bo'lib yuring. Tabriklayman. Assalomu alaykum. Mani shirindan shakar opam Nozima, yaxshimisan, tuzukmisan? Ishlaring yaxshimi, bolalaring yaxshimi? Shukrona kunlaring bilan tabriklayman. Yuzga kirib yurgan, o'ylagan hamma yaxshi tilaklaringga, niyatlaringga erishishing tilakdoshiman. Sog' bo'lgin, salomat bo'lgin. Alloh panohigasan. Yuzingdan hech qachon nur arimasin. Hamisha shunaqa chiroyli, веселый, o'sha oldingi Nozima qanaqa bo'lsa shunaqa bo'lib yurishliging tilakdoshiman yuzga kirganingda ham. Sog' bo'lgin, salomat bo'lgin. Nozima opa, shukrona kunlaringiz bilan tabriklayman, umringiz uzoq bo'lsin. Nozima opa, shukrona kunlaringiz bilan tabriklayman. Umringiz ziyoda bo'lsin. Qizlaringizni rohatini ko'rib yuring, nevaralaringizni kamolini ko'rib yuring. Qalbingizda nimaki niyatingiz bo'lsa, hammasi eng oson yo'l bilan amalga oshsin. Sizni yaxshi ko'ramiz. Assalomu alaykum Nozima, singlim. Shukrona kuning bilan tabriklayman. Uzoq umr, sihat salomatlik tilayman. Har doim kulib yurgin. Shu gullardek ochilib yurgin. Seni har doim yaxshi ko'ramiz. Nozima opa, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'ling. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yuring. Bolalaringizni rohatini ko'ring. Siz bizni farishta, mo'jiza, sevimli opamizsiz. Hayotingiz Alloh mo'jizalariga to'la bo'lsin. Assalomu alaykum, tuzukmisiz? Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Shunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yuring, hamisha chiroyli bo'lib yuring. Bolalaringiz baxtiga sog' omon bo'ling. Assalomu alaykum Noziya opa. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Hamisha shunaqa go'zal bo'lib yuring. Assalomu alaykum, hurmatli Nozimaxon, yaxshimisiz, tuzukmisiz? Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin, bolalaringizga bosh bo'ling, hayotda omad tilayman, ishlaringizga rivoj, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum Nozima omo. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Allohim uzoq umr bersin. Bolalaringiz rohatini ko'ring, nevaralaringizni baxtini ko'ring, rohatini ko'ring, saodatli to'ylarni ko'ring, Efrinsunni to'ylarini ko'ring, bolalarni ko'ring, ilohim. Yoshligingizdagi hamma ko'rgan qiyinchiliklaringiz, ilohim, o'sha yoshligingizda qolib ketgan bo'lsin. Bundan buyog'iga endi, Xudo xohlasa, har doim baxtli bo'lib yashang, bolalaringiz rohatini ko'rib, hech qachon kasal bo'lmang. Sizni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Oyijonimdan faqat siz haqingizda faqat yaxshi gap eshitganmiz shu kungacha. Har doim shunaqa kulib, har doim shunaqa mehribon bo'lib, har doim shunaqa kulib, xursand bo'lib, chiroyli bo'lib yuring. Sizni yaxshi ko'raman, Nozima. O'zingizni ehtiyot qiling. İyi ki varsınız. Naz ablacığım, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. Seni çok Çok seviyoruz. Assalomu alaykum, Naz opa. Shukrona ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Iloyim hamma o'ylagan niyatlaringizga yetib yuring. Shunaqa hamisha yosh, go'zal bo'lib yuring. Assalomu alaykum, Nozima opa. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Nimaki niyatlaringiz bo'lsa, niyatlaringizga yetib yuring. Bolalaringizni rohatini ko'ring. Har doim shunaqa chiroyli, samimiy, xushchaqchaq bo'lib yuring. Assalomu alaykum, Nozima opa. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Nimaki niyatlaringiz bo'lsa, niyatlaringizga yetib yuring. Har doim shunaqa go'zal, chiroyli, quvnoq bo'lib yuring. Eng muhimi, bolalaringizni rohatini ko'ring. Assalomu alaykum, Nazima momo. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Iloyim umringiz uzoq bo'lsin. Hamma o'ylagan orzu niyatlaringizni Allohim judayam chiroyli tarzda amalga oshirsin. Люблю вас. Muah. Nozima xola, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman, umringiz uzoq bo'lsin. Siz tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin, bolalaringiz baxtiga sog' salomat bo'lib yuring. Hamisha bunaqa kunlarni ko'pini ko'ring. Assalomu alaykum, Nozima xola, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin, yuz yoshlarga to'lib yuring. Bolalaringizni, nevaralaringizni rohatini ko'rib yuring. Onajonim, doğum günü kutlu olsun. Anneanne, doğum günü kutlu olsun. Opam, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Sizga sog'lik, uzoq umr, baxtli va omadli bo'ling. Nevaralaringizni, qizlaringizni baxtini ko'rib yuring, inshaalloh. Sizni yaxshi ko'raman. Ablam, nice mutlu yaşlara, nice mutlu senelere. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. İnşallah diğer doğum günlerinde de hep beraber oluruz. Tekrardan iyi ki doğdun. Assalomu alaykum, Nazima momo. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Iloyim umringiz uzoq bo'lsin. Hamma o'ylagan orzu niyatlaringizni Allohim judayam chiroyli tarzda amalga oshirsin. Люблю вас. Muah. Assalomu alaykum, Noziya opa. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Hamisha shunaqa go'zal bo'lib yuring. Nozima xola, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Nima niyat qilgan bo'lsangiz, niyatingizga yetib yuring. Assalomu alaykum, Noziya opa, yaxshimisiz? Charchamaysiz? Tabriklayman tug'ilgan kunlaringiz bilan. Yuzga to'lib yuring, baxt. Sizdan baxtli, sog' salomat bo'lib yuring. Hamma yaxshi tilaklar sizga. Assalomu alaykum. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Har doim shunaqa oilamizni fayz bo'lib yuring. Baxt, quvonch tilaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Дорогая мама, поздравляю тебя с юбилеем, с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья и, конечно же, счастливые-счастливые моменты в своей жизни. Конечно же, долгих лет. Нам с сестрами очень-очень повезло, потому что у нас самая-самая сильная мать на свете. Я надеюсь, до конца своей жизни ты будешь нам примером. Мы тебя очень сильно любим и снова хочу тебя поздравить с днем рождения. Будь всегда такой красивой, энергичной, харизматичной женщиной на свете. Целую, обнимаю. Твоя дочка Саодатхон.